Assalomu alaykum, Hot setka savdo kuzatuvchilari. Bugun mana biz navbatdagi obyektimizni ko'rsatib o'tamiz. Bu joy Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan. Parkent bozorini shundoqqina qarshisidagi ko'p qavatli qurib bitkazilgan binoni yashil maydoniga tomorqa to'siqlari va mana bu ko'rinishdagi darvoza va eshiklar o'rnatib berganmiz. Birma-bir hammasini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu obyektga o'rnatilgan 3D Euro setkani simini qalinligi 4.8 mm bo'lib, bo'yoqlari bilan birgalikda 5 mm ni ko'rsatadi va format o'lchamlari 2 metrlik, uzunligi 2,5 metrlik standartdagi o'lchamdagi 3D Euro setkalar, panellar bu joyga o'rnatilgan. Hamda kategori o'lchami 7 ga 20 cm da. Ustun profillari bo'lsa 10 ga 10 profildan bu joyda ishlatilgan. Odatda o'zi 6 ga 4 profildan ishlatiladi, ammo mijozlarning talabiga ko'ra buni o'zgartirib berishimiz mumkin. Shuningdek, bu joyga kalitka, ya'ni eshik deyiladi. Eshiklarda, ya'ni profilga, karkasga, ronkaga olib turib, mana shunday bir ochilib yopiladigan eshik ham o'rnatib berilgan bu joyga setkalardan. Albatta bu sharnirlarga ustanovka qilinadi. Ushbu obyektga darvoza ham o'rnatib berilgan. 6 metrlik darvoza, ya'ni har bitta tabaqasi 3 metrdan, ya'ni karkasga olinib, mana shunday mustahkam holatda darvozalar o'rnatib berilgan. Nimaga bunaqa katta darvoza? Sababi bu joyga yuk mashinalar, texnikalar kirib chiqishi ham mumkin. Shuni o'ylangan holatda mana shunday katta darvozani bu joyga o'rnatib berilgan. Yashil maydonning mana bu o'ng tomondagi qismiga ham balandligi 2 metrlik 3D Euro setkalar o'rnatib berilgan. Illoki bu joyga ustun profillari 60 ga 40 profildan maxsus plankali bo'ladi. Ya'ni tayyor bardiyorlari bor joyga plankali stoykalar olib kelib o'rnatilganda ish tez bitadi. Sababi 4 ta anker shundoqqina burashlik bilan stoyka o'sha mustahkam o'rnab qoladi va bu stoykalarga kreplenyalar yordamida 3D Euro setkalar tezda qadab chiqiladi, shu bilan ish bitadi. Shuningdek, mana bu joyga 6 ga 4 profildan karkaslagan holatda eshik ham o'rnatib berilgan sharnirlarga va maxsus kodlar bilan ochiladigan eshik bu. Mana kodlar yordamida eshigimiz ochiladi va mana yopilgandan keyin ko'rishingiz mumkin. Ushbu ko'p qavatli uyning kirib chiqish, ya'ni podest tomoniga ham 3D Euro setkalar o'rnatib berilgan. Ya'ni mana shunaqangi ko'rinmaydigan holatga keltirib qo'yilgan. Ya'ni bu joyda aslida Euro setkani o'rnatib bo'lib ko'rinmasligi uchun maxsus bizda, ya'ni sotuvda bor narsalardan sun'iy chimlarni, sun'iy o'tlarni qo'yib qo'yish mumkin, lekin bu joyda budjetniroq variant, ya'ni kam chiqimroq variantda o'ylashgan, ya'ni soya salqin beradigan, o'sha tepaga qo'yiladigan parda deymizmi, o'shani bu joyga biriktirib qo'yilgan, lekin maqsad hosil bo'lgan, ya'ni orqa tomonni ko'rsatmaslik maqsadida qilishgan. Shuning uchun mana shunaqa holatda turibdi, ko'rib turganingizdek. Xo'p, bu joyda ham darvoza bor, ya'ni 2,5 metrdan 5 metrlik darvoza ekan bu joyda va darvozani ustun profillari 10 ga 10 dan qilingan. Ya'ni sharnirni, darvozani ko'tarib turishlik uchun qalinroq profildan bu joyga ishlatilgan hamda pastiga beton quyilgan holatda, o'zi asfalt joy bo'lgan. 10 ga 10 profil ustunni dastlab mustahkam o'rnatib olib, undan keyin buni, ya'ni darvozani o'sha ustunga ilib qo'yilgan. Lekin shunchaki ya'ni panellarda o'zi turishligi uchun 60 ga 40 profil ustunlarimiz ham kifoya qiladi. Shuningdek, ushbu obyektga mana bunday bir burchakka bir maxsus bir omborxona ham bitkazib berilgan, ya'ni o'sha 3D Euro setkalar bilan o'ralgan holatda va buni yomg'ir tushmasligi uchun tomiga ham, ya'ni profnastillari bilan birgalikda bo'lgan. Xo'p, mana shunga o'xshagan, ya'ni ba'zi bir elektroshitlar ham bo'ladi, ya'ni o'shani o'rab tomini ham yopib berish kerak, yomg'ir tushmasin degan talablar bo'lib qoladi mijozlar tomonidan. Aynan mana shunga, ya'ni buni namuna qilib ko'rsatsak bemalol bo'ladi. Ya'ni bundan kattaroq, bundan kichkinaroq holatda ham bu narsalarni, ya'ni bitkazib berishimiz mumkin. Ushbu obyektning yana bir qancha joylari bor edi. Endi qisqaroq qilish maqsadida shularni o'zini ko'rsatib kifoyalandik. 3D Euro setka mahsulotlari, ustun profillar, aksessuarlar, shuningdek o'rnatib berish xizmatlari bo'yicha
Hut setka savdoga murojaat qiling. Raqamlarimiz ekranlarda. Xizmatlarni baholi qudrat tugal qilib berishga harakat qilamiz. Shuningdek, qo'ng'iroq qilib siz bizga qayerga nima maqsadda o'rnatishingizni va o'zingiz razmerlarni, ya'ni birorta qog'ozga chizib, o'lchab bizga aytadigan bo'lsangiz, qatga nimadan nechta ketadi deb hisobini chiqarib berishimiz mumkin. Ma'qul desangiz, maxsus ya'ni jamoamiz, usta jamoamiz boradi, yana bir qaytadan o'lchaydi. Agar siz aytgan razmerlar bilan to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, birdaniga ishni boshlashimiz mumkin. Standartdagi razmerlarimiz bo'yicha ustun profillar, setkalarimiz doimo tayyor turadi. Birdaniga zudlik bilan sizga ishingizni tez va oson bitkazib berishga harakat qilamiz. Al-muhim murojaat qiling. Hut setka savdo.